Assalomu alaykum do'stlar va ko'kalar, sizlar YouTube'dagi UzBuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib bitta like hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang. Bugun 2023 yilning 5 may sanasi. Obunachilarimizni talabga binoan metallik komplek furani narxini ko'rsatayotamiz. Unda biz video roligimizni boshladik. Bu ekranda ko'rib turgan fura komplek sotiladi. Havo tegachimiz A7 Krona Percep bilan birgalikda sotiladi. Tegachimiz 2019 yil ishlab chiqarilgan, Percep esa Krona 2009 yil ishlab chiqarilgan. Probek tegach uchun 370 ming kilometr yurgan, holati alo. Qo'yish ishlab turgan texnika hech qanaqa aybi yo'q, soz holatda. Percepimiz Krona utka safmos lentekasi bor. Yoqilg'isi metan, zavodskoy gaz. Qo'yish komplekt ravishdagi narxi 65 ming dollar deyilyapti. Yana kelishiladigan joyi bor. To'liq ma'lumot uchun telefon nomer 88 bilan 550 68 68 telefon nomeriga telefon qilib bu komplekt fura haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu komplekt furamiz Surxondaryo viloyatida. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr.